Bu cümlelerni her gün bir qatim anlap bəsiniz, özünüzün maynat meydanda acayip özgürüşlər bulup, turmuş sübütünüz oylap baxmağan dərəcədə yaxşılanıb ketidi. Avaz saxlab elib, andan davamlı qanlan. Bugündən başlap mən bədənimni özgərtib, öz-özümni davalaş jarayonini başlashni xohlayman. Mening har bir hüceyrəm hayati kuchga to'lgan. Men barg'ansiri o'zimni yaxshi ko'rib qilyapman. Bugündən başlap men qalbimdagi tashvish va boshqa yetinchiligini muloyimlik bilan qo'yib beraman. Mening mijozim barg'ansiri yaxshi bo'lib ketdi. Kulkam barg'ansiri ko'paydi. Men barg'ansiri baxtlik, xo'shal-xuram bo'lib ketyapman. Bugündən başlap o'zimni cho'nqur quchoqlayman. Men atrofimdagi barliq odam va shaylarni xotirjam qabul qilaman. Mayli ular yaxshi yoki yomon bo'lsin, men ularga barg'ansiri mehr-muhabbatim bilan muomala qilaman. Bugündən başlap men ichki ruhim va muhabbatimga ishinaman. İçimdən sirtim qarab, to'xtamay echilib, bütün badanim kuch va xo'shallikqa to'ldi. Men barg'ansiri to'liq va bayashat bo'lib ketdim. Men sabab dunyo natija. Muhitni qalbim barpo qildi. Usul qalbimdan tug'ildi. Men aslida bir poklik, aslida bir bayashatlik, aslida bir to'qliq. Men aslida bayashat, xo'shal-xuram, to'qliq holatdagi turmushni kechiryapman.